Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog' salomatmisiz? Tinchmisiz? Rahmat. Qanaqasiz? Xudoga shukur. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ko'rib turganingizdek judayam chiroyli. Chiroyli, go'zal bo'lib yuribsizmi? Qayerdan telefon qilyapsiz? Qayerdasiz hozir? Qatardaman hozir. Ya qoyil. Qancha muddat bo'ldi operatsiyangizga? 3 oy bo'ladi, yaqinda 5-da 3 oy bo'ladi. Hali 3 oyim to'lmadi. Natija judayam chiroyli. 3 oylik результат dan 3 oylik результат sizga yoqdimi, Zumrad opa? Judayam, judayam. Hamma hayratda. Ko'rganlar hech kim ishonmayapti. Doimo shunaqa xursand, chiroyli, zo'r yuring. Ana shunday kamida 10 yilga yosharib yuring. Kamida. Ilohim, ilohim. Rahmat sizlarga. Amrullo Shodiyevichga. Siz Rahmat, rahmat opajon. Anesteziolog doktor, hammalariga rahmat. Judayam o'z ishlaringni ustalari ekansizlar. Judayam, judayam xursandman. Rahmat. Choklari ham bitib yo'q bo'lib ketdi. Umuman yo'q. Qani ko'rishsing, qani choklarni. Ha, juda zo'r bo'libdi. Bilinmasdan ketibdi. Yo'q, hech qayerda hech narsa qolmadi. Umuman ko'karishsiz, chiroyli bitdi, judayam chiroyli bitdi. O'sha chet davlatdagi opa singillarimizni izohi qanday sizni amaliyotdan keyingi результат ingizga? Hayratda, hamma hayratda, hech kim ishonmayapti. Gap yo'q, gap yo'q. Va Xudo xohlasa bu safar orqamdan bir anchasi ergashib bormoqchi. Sog' salomat bo'ling hamisha. Qachon kelasiz, Xudo xohlasa? Avgustda Xudo xohlasa O'zbekistonda bo'laman. Sizni Xudo xohlasa yana tanangizni ham chiroyli qilib beramiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa Zo'r qilib. Broliftga qolyapman. Qilamiz, hammasini qilib beramiz. Nasib, Xudo xohlasa. Sizlarga kattadan katta rahmat. Bizni Ishlaringga omad. Nafaqat klinikamiz eshigi, ko'nglimiz siz uchun ochiq. Qachon kelsangiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Sog' salomat bo'ling. Bo'linglar, rahmat. Amrullo Shodiyevich ham sizga salom aytdilar, minnatdor bo'ldilar, juda ham xursand bo'ldilar. Judayam. Men ham juda ham xursandman. Siz bu menga tashlagan Inson klinikasi mani og'zimdan hech ham tushmayapti. Hammaga maqtab yotibman. Qo'y. Hamshiralariga gap yo'q, klinikaga gap yo'q. Rahmat, rahmat. 25 yildan beri tashqarida yurgan bo'lsam, chet davlatlarda o'zimizni klinikaga, o'zimizni doktorlarga yetadigan yo'q ekan. Judayam og'zimdan tushmay maqtayapman sizlarni. Rahmat opajon. Gap Sog' yo'q, klinikaga ham gap yo'q, doktorlarga ham gap yo'q, hammasiga. Sog' salomat bo'ling. Sizga bizaga bildirgan ishonchingiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' salomat bo'ling. Qachon kelasiz, Xudo xohlasa? Avgustda nasib bo'lsa. Xo'p. Kutamiz. Albatta kelishingizdan oldin bir 10 kun oldin ogohlantirasiz. Albatta kutamiz sizni. Xo'p. Xo'p, rahmat, sog' bo'linglar. Doimo shunaqa chiroyli bo'lib yuring. Xursand bo'ling. Rahmat. Mayli. Rahmat, sog' bo'linglar. Salomat yuring, sog' salomat bo'ling. Mayli. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Dahshat. Stop qildi. Да.